Assalomu alaykum, Temirning kanalida ishini boshladim. Chegarada otishma sodir bo'ldi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Tezkor xabarlarni o'tkazib yubormaslik uchun podpisatsiya va like tugmalarini bosib qo'yishni unutmang. Tojik-qirg'iz chegarasida otishma sodir bo'ldi. Yaradorlar bor. Tojikiston-Qirg'iziston chegarasida yana otishma sodir bo'ldi. Bu haqda Tojikiston Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi xabar bergan. Ma'lum bo'lishicha, 8-iyul kuni soat 14:55 da Qirg'iziston qurolli kuchlari So'g'd viloyati chegarasini noqonuniy kesib o'tgan. Ular 9 ta ot ko'chirishni niyat qilgan. Shundan so'ng esa otishma boshlangan. Qo'mita ma'lumotiga ko'ra, birinchi bo'lib Qirg'iziston Respublikasi harbiy kuchlari o'q uzishni boshlagan. Ayni paytda otishma oqibatida yaradorlar bor. Voqea joyiga har ikki respublika hokimiyati vakillari yetib kelgani aytilmoqda.